yaşavatkan barlıq Şarkı Türkistanlı qarindaşlar. Şarkı Türkistan sürgünde hükümeti televiziyasının haberler programmasını kirşanlarını kızgın karşı alımız. 2009 yılı 26 iyun günü Uygurlarning yaqinqi zaman tarixidagi burilish xarakterli muhim bir kun. Bu gün qanliq Şavgön vaqasi yuz bergan bir echinishliq kun. Bu gün Guangdongning Şavgön shahridagi bir zavodda ishlayotgan Uyg'ur yosh ishchilar kechilik uyqusini uxlayotgan vaqtda Xitoylarning to'r betida e'lon qilingan Uyg'ur ishchilari Xitoy qizlariga bosqinchilik qildi degan yolg'on yo'da xabarga asosan 10 mingdan ortiq Xitoy ishchilari Uyg'ur ishchilariga hujum qilib o'ldirgan. Xitoy bu jinoyatning javobgarligini surishti qilmagan. Bu naqchilikqa chidamagan Uyg'urlar 5-iyul kuni Urumchi ko'chalarida tinish namoyish o'tkazgan. Namoyish qonliq bostirilgan, nurg'ulg'an Uyg'urlar o'ldirilgan, yo'qolib ketgan va turmalarga tashlangan. Shundan e'tiboran tajovuzchi Xitoy Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik va assimilyatsiya, mustamlika siyosatini avjiga chiqargan. Bu fojialik tarixni xotirlash orqali xalqaro jamiyat va hukumatlarni Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni to'xtatishga va vatanimizning mustaqilligini asliga keltirishga yordamga chaqirish maqsadida dunyoning har qaysi joylarida namoyish olib berildi. İstanbulda olib berilgan 5-iyul Urumchi qirg'inchiligini xotirlash faoliyatida xalqaro jamiyatni irqiy qirg'inchilikni to'xtatishga chaqiriq qilindi. Xalqarodagi davlat hukumatlarini xalqaro sud mahkamasiga sunilgan da'voni qo'llashga, xalqaro sud mahkamasini Xitoyning irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatini tekshirib jazolashga chaqiriq qilishga da'vat qilindi. Hepinize Allah'ın selamıyla selamlar. 2019 yılındaki Urumchi katliamının 13. yıl dönümünü anmak ve Türk işgalcilerinin Doğu Türkistan'da yapmakta olan soykırımını sınamak ve bu soykırımı durdurmak için uluslararası toplumu harekete geçirmek amacıyla toplanmıştır. 13 sene önce 5 Temmuz 2009 yılında Çin işgalcileri Doğu Türkistan'ın başkenti Urumchi'de haklarını arayan Uygurların barışçıl protestolarını acımasızca bastırdı ve suçsuz insanları katlettiler. Barışçıl eylem kat veya katliamla sonlandı. Birden fazla Uygur tutukladılar. Aradan birkaç ay geçtikten sonra masum Uygurları tutuklayıp ortadan kaldıran genç çaplı operasyon başlattılar. Finansal faizleriyle henüz 29 itibarıyla yaklaşık 4000 kişinin tutuklandığı tahmin ediliyor. Bazı tanıklar tutuklanan kaybolanların sayısının 10.000'den fazla olduğunu, hastane, Çin Kurtuluş Ordusu deposunun dolup taştığını söylüyorlar. Katliamdan hemen sonra Doğu Türkistan'ın her yerinde internet erişimi ve cep telefon hizmetleri durduruldu. Bilgi akışı kısıtlandı. Doğu Türkistan'ın kuşatılması, uluslararası toplumun harekete geçmemesi nedeniyle Çin rejimi uzun müddet baskıcı politikası soykırımı şiddetlendirmiştir. Aradan 13 sene geçti. Ama uluslararası toplum hala soykırıma karşı harekete geçmedi. Birkaç yıl önce Çin'in kendi raporuna göre 8 milyondan fazla insan kamplara, milyonlarca kişi uzun hapis cezalarına çarptırıldı. Bu olan kadınlara cinsel istismar, zorla kürtaj yaparken 850.000'den fazla çocuk ailesinden zorla alınıp hükümet yatılı okulları ve yetimhanelere yerleştirilip Çin küfeyle yetiştirilmektedir. Milyonlarca insanlar organları için öldürülüyor. 100.000'den fazla Uygur ve diğer Türk halkı, Doğu Türkistan halkı etnik kökenleri Doğu Türkistan toprağının sahipleri oldukları için yıkım ve yok edilmeye karşı karşıyalar. Çin'in Doğu Türkistan'daki iç polis ağlarından elde edilen insansız kamplar, sizde yeniden eğitim kamplarının hapishaneye benzer doğasını kanıtlıyor. Kampların güvenli olmaktan çok uzak olduğunu gösteriyor. Çin'in Doğu Türkistan'ın kampları, Nazi kamplarından bu yana Uygur ve diğer Türk halklarını hedef alan en büyük saldırı özelliğini taşıyor. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları ziyaret etti ama Çin'in soykırım cinayetini dün bize çıkardı.
2 hafta önce Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Doğu Türkistan davasına sorumlu avukatı yeterli kanıtları Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne sunup Çin'in soykırım insanlığa karşı cinayetini araştırmaya, Çin Komünist Partisi'ni mahkemede yargılamaya çağırdı. İşgal altındaki Doğu Türkistan bağımsız olmadıkça Doğu Türkistan'daki Uygur ve diğer Türk halkı özgürlüğüne, insan haklarına kavuşamaz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti başta olmak üzere dünyadaki devlet hükümetleri, sivil toplum kuruluşları, insan hakları örgütlerini Doğu Türkistan'ı Çin tarafından işgal edilmiş bir ülke olarak tanımaya, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne sunulan Doğu Türkistan davasını desteklemeye, Çin'in bu vahşetlerini soykırım olarak tanımaya ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne Çin Komünist Partisi'ne yargılamaya davet etmeye çağırıyoruz. Teşekkür ederim. Yaponiyada namoyish elib berildi. Sharq Turkiston xalq jamiyatining qonuniy vakili Rabiya Namat xonim axborot e'lon qilib, Xitoyning Sharq Turkistonda yurgizib kelayotgan irqiy qirg'inchilikni anglatgandan keyin Yaponiya boshchiligidagi xalqarodagi davlat va hukumatlarni, tashkilotlarni va jamiyatlarni irqiy qirg'inchilikni to'xtatishga chaqiriq qilib, Xalqaro sud mahkamasiga sunilgan Sharq Turkiston davosini qo'llashga, Xalqaro sud mahkamasini Xitoyning irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatini tekshirib jazolashga, Sharq Turkistonning Xitoy tarafidan besilingan zimin ekanligini e'tirof qilishga chaqiriq qildi. Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasining advokatlari Uyg'urlarga adolatni ilib kelish uchun jiddiy ishlamoqda. Zimiston qishtorining 1-iyuldagi xabarida aytilishicha, ular balkim Tojikistonda muhim dalil isbotlarni bayqagan bo'lishi mumkin. 2020 va 2021 yillari dalil isbotlari yetarlilik topshirilmadi. Londonda turishliq Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasining advokati Rodney Dekson Kiyusi topshirgan eng yangi dalil isbot hujjatlarining Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasidan Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan jinoyatini ayblashini talab qiladi. Keng ko'lamli tutib turish, majburiy tug'maslik, madaniyatni yo'qotish, majburiy emgakka selish va qiynash qatorliq vahshiyliklar dunyo sudlarida Xitoy Kompartiyasi ustidan hukm chiqarishga yetarlik emas. Hatto 2021 yili Uyg'ur sudi chiqargan irqiy qirg'inchilik qarorimi ishga yaramadi. Xitoy va Rossiyaning har ikkisining Birlashgan Davlatlar Tashkilotida rad qilish huquqi bor. Xitoy Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga a'zo davlat emas. Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasining qoidasiga asosan buning bir usuli agar Xitoyga berishdan ilgari Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasida jinoyat boshlansa, sudning arz qilish huquqi bo'ladi va mushu asosda Rodney Dekson apandi va uning guruhidagilar darhol tekshirish uchun yetarlik yangi isbot topdi. Hozirga qadar dalil isbot kamchil bo'lganligi uchun delo turg'izishni rad qildi, ammo bevosita guvochi 2018 yili 3-davlatdan Xitoyga qaytarilganligi, jazo lagerida tutib turilganligi, so'roq va qiynashlarga guvohlik berish uchun o'tirg'a chiqdi. Rodney Dekson apandining so'ziga qaraganda, Xitoy hukumati qo'shni Tojikiston qatorliq xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga a'zo davlatlardan Uyg'ur va boshqa turk xalqlarini yig'ish siyosatini yo'lga qo'ymoqda va ularni zo'rlik bilan Xitoyga qaytaryotidi. Ular irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatning qurboni bo'ladi. Yangi guvochi Xitoy Kompartiyasining turmadagi mahbuslarni qo'rqitish, dahshatli ahvolga tushirish muddaosining aniq isbotini o'tirg'a qo'ydi. Guvochining so'ziga qaraganda, lagerdagi mahbuslar har kuni qattiq qo'rqitilgan. Ular nagila borsa chet elga qaytishga uringan taqdirdami Xitoylar tarafidan ovlindiganligini aytgan. Ular iz qo'g'lab qaytariladi. Tutqun qilinmoqchi bo'lgan Uyg'urlarning ismi lager ichidagi televizorlarda muvaffaqiyatli holda Xitoyga majburiy qaytarilgan kishilarning e'lonlari va suratlari bilan birga tarqatildi. Tutqun qilinishni keltirib chiqaradigan uchurlar uchun mukofot beriladiganligi va'da qilindi. Tojikistonga borganlar tutqun nishoni qilindi. Guvochi uning va uning bilan birga tutilganlarning uzun muddat so'roqqa tortilganligi, yo'lbos o'rindiqqa bog'langanligi, elektr saymonlari bilan urilganligi va noma'lum moddalarning o'qil qilinganligini aytdi. Rodney Dekson apandining ko'rsatishicha, to'plash strategiyasi doirlarning boshqa bir irq, etnik yoki diniy guruhni butunlay yoki qisman yo'qotishni maqsad qilgan. Bu taktikani boshqa irqiy qirg'inchilikning ziyonkashlikka uchraguvchilar bilan selishtirdi. Ularmi uylaridan turkumlab qo'g'lab chiqarilgan. Jinoyatchilarning territoriyasiga qaytarilgan. Bu taktikani uylaridan majburiy chiqartilib, nishonlangan tuproqlarga surgun qilingan boshqa irqiy qirg'inchilikqa uchraguvchilar bilan selishtirdi. Yangi guvohnoma ularning majburiy yurtiga qaytishini tafsiliy bayon qilgan ilgirki materiallarni qo'llaydi.
Xitoy amaldorlari ziyonkashlikka uchrag'uchining oila tavobatlari bilan doim aloqalashadi. Agar ular qaytib kelolmasa, sohibxon davlat viza uzartishni rad qiladi va ularni qaytarishga o'rinlashtiradi. Bu Uyg'ur musofirlarining qayerda bo'lishidan qat'iy nazar yaqindan kuzatilayotganligi va chet el hukumatlarining bu jarayonda Xitoy Kompartiyasi bilan hamkorlashayotganligini isbotladi. Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga a'zo iqtisodiy va harbiy jihatda Beyjingga qarshi bo'lgan Tojikiston Xitoyga topshirib berishdagi asosli jinoyatchilarning biri bo'lib, yangi dalil isbotlarning yordamida Xalqaro jinoiy ishlar taftish mahkamasini Xitoyni tekshirishga chaqirdi. İstanbul'daki iki Uyg'ur yangi isbot bilan o'ttirg'a chiqdi. Ular 2018-yili Tojikistondan qaytishdan ilgari Tojikiston soqchilariga o'zlarining Uyg'ur bo'lganligi uchun ularni Xitoyga topshirib berish plani borligini aytdi. Ular vizasining kuchga ega bo'lishining muhim emasligini, barliq Uyg'urlarni qaytarishi kerakligini, allaqachon nurg'ulg'an Uyg'urlarni Xitoyga qaytarib bo'lganligini, unimi qaytaradiganligini aytgan. O'zbekiston orqali Tojikistonga qochib ketganlarning biri guvohlik berib, hamma odam Tojikistondan bevosita uchishning bexatar emasligini biladi. Ular sizni Tojikiston ayrimida Xitoyga qaytarib yetadi dedi. Yaqinda Adrian Zenis tarafidan nashr qilingan Xinjiang soqchi arxivi Rodney Diksonning qonuniy delosini kuchli dalilladi. Xitoyning yuqori darajalik kattaboshlarining bu siyosatning orqasida ekanligini isbotladi. Hujjatlarda Xi Jinping va bosh ministr Li Keqiangning asosli kuch guruhchilar ekanligi aniq ko'rsatildi. Diksonning xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasiga sungan yangi dokladida xalqaro organlarning bo'libmi Birlashgan Davlatlar Tashkilotining Uyg'urlarga adolat elib kelishiga ko'ngil bo'lmaydiganligi gavdalantirildi. U yaqinda Meshal Bacheletning bu rayondagi ziyoratini tilga olib, Ukrainaning kishilik huquq manfaati va urushining vahshiyligini tekshirish irodasiga selishtirganda Uyg'urlarga vakolatan ko'rsatgan tirishchilikning umidsizlantiradiganligini aytdi. Keng ko'lamli chegaradan qo'g'lab chiqarish va yo'qotib etishning salmoqi Xalqaro jinoiy ishlar taftish mahkamasi tomonidan uning ishxonasining Ukrainaliklarning Rossiyaga avatilganligiga oid isbotlarni yig'ishni qaror qilganidek, o'xshashla bu xil isbotlarni Xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasi Uyg'urlar va boshqalarni xalqaro jinoiy ishlar territoriyasidan Xitoyga majburiy qaytarib o'tish uchun dalil isbot to'plashi va tekshirishi kerak. Xalqaro jinoiy ishlar sudiga da'vo ochgan Sharq Turkiston surgundi hukumatining bosh ministri Salih Xudoyor vaqtimiz to'shib qoldi. Agar xalqaro jinoiy ishlar sud mahkamasi bu tekshirishni tezdan boshlatmasa, yordam beradigan Uyg'urlar qolmasligi mumkin. Xalqimiz rayimsizlarcha o'ldirilyotidi, qiyin qistoqqa ilinyotidi. Dunyo buni kuzatyotidi. Biz jiddiy harakatga muhtoj dedi. Diplomat gazetining 30-iyunda e'lon qilgan Xitoyning atalmish Xinjiangdagi mag'lub strategiyasi degan temadagi maqolada aytilishicha, Xitoyning atalmish Xinjiangga tutgan muomalasi hatto assimilyatsiya qilishni xohlaydiganlarni kurash qiladigan jamiyatdagi mushkul vazifa bo'lgan majburiy assimilyatsiyaga tayinadi. Oldin qayda men yozgan soqchi arxivining hikoyasi izchil diqqat qilishga arziydi. Hujjatlar xalqaro axborot birlashmasiga topshirib berildi. Ondan Xitoyning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni dalillash mutaxassisi Adrian Zenis tarafidan yanama ilgirlagan holda dalillandi, tahlil qilindi va tuzitildi. Adrian Zenis mundoq dedi: Bu hujjatlar cho'ng qirg'inchilikdan buyanqi dinga e'tiqod qiladigan etnik millatlarning turmada yetishi eng og'ir bo'lgan ahvol. Yangi hujjatlar bu vahshatlarning tabiatini ko'rsatib berdi. Bu hujjatlar asosligi Uyg'ur va boshqa Turkiya xalqlar o'ltiraqlashgan ikki noyatga saqchi kompyuterlardan o'g'irlangan. Bu hujjatlar tunji qitim qayta tarbiyalash lageridagi saqchilarning harakatining birinchi qo'l hisoboti bilan ta'minlaydi. Bu yerda 23 ming nafardan ortiq mahbusning 2800 parchadan ortiq rasmi bor. Adrian Zenisning aytishicha, oshkorlangan hujjatlarda Chingchuanguni o'z ichiga olgan Xitoyning yuqori darajali kattaboshlarining nutqlarining talvalarcha tahdid tuyg'usi va bir butun nüfusga qarshi harakat qilishining ichki sababini, lager va turmalar va uningda odamning bek ko'p ekanligi, Beyjingning uningga texmi ko'p mablag' solganligi ko'rsatildi. Adrian Zenis bu markaziy hukumatning bu vahshiylikka boshdan oxir qanchalik darajada yaqindan ishtirok qilganligini ko'rsatib berdi. Beyjingning maqsadi Uyg'ur va boshqa turk xalqlarini praktika qildirish orqali ularning bilini sundirib etish. Sonliq ma'lumotlarda ko'rsatilishicha, yashanganlar va ochqushliq kishilar lagerlarda tutib turilgan. Chunki har ikki turk kishilar yosh avlodlarni kultur va bilim manbasi bilan ta'minlaydi dedi. Bu butkul millatni assimilyatsiya qilish programmasi, qisqasi oshqo'llikdan tozalash programmasi ideyani o'zgartirish uchun emas, balki ularning o'rnini olish uchun loyihalangan bo'lib,
ilgirki barliq e'tiqod sistemalarini cho'qim yo'qotib, Xitoy Kompartiyasining yaxshi Xitoy fuqarosiga aylanishini maqsad qiladi. Xitoy hukumati chet eldagi Xitoy kulturi va madaniyatini qo'g'daydigan Xitoy xalqini masxara qilganlardan qattiq bearam bo'ladi. Uyg'ur va boshqa turk xalqining o'z vatanlarida tili va kulturini qo'g'dab qilishiga qarata o'xshash muomala qo'llanmaydi. Hujjatlar Xitoy hukumatining oshqun deb qolgan kishilarni kulturel va diniy e'tiqodga asoslanib bir yerga yig'ib, keyin ularning kimliklarini yo'q qilish uchun bir programma yo'lga qo'yishda ichki bexatarlik kelishini tuzganligini ko'rsatdi. Programmaning qayta tarbiyalashni bahona qilib, keyin yot salohiyatni zo'rlab osmonasiya qilishi haqiqatan cho'ng bir masxaradan iborat. Javob shuki, buni qilolmaydi. Cho'ng quruqlikdagi Xitoylarni boshqa davlatlarning madaniyati bilan uchrashishga ruxsat qilgan bo'lsa-mu, nazar doirasi tor va qattiq. O'zining urf-odatini saqlab qoladi. Boshqalarning urf-odatiga foydasiz. O'zining qurilishiga o'xshamaydigan taraflarni chetga qoqadi. Boshqalarga hokim bo'lishni xohlaydi. Bundaq bir ammo qandoqmi boshqalarni o'ziga jalb qiladi. Chunchongoning uning islom terrorlik tahdidini pasaytish uchun davlatning qaysi taktika va strategiyalarni ishlatishga bo'lganligi to'g'risidagi o'y-fikrlari madaniyat, irqiy qirg'inchilikni isbotlaydigan aniq atalg'ularni o'z ichiga oladi. Xitoy atalmish Şinjandagi Uyg'ur va boshqa turkiy millatlarning oila, madaniyat, dini, tarixi, hatto jo'grafiyalik aloqasini uzib tashlagan turug'liq yana texmi ko'p ishlarni qilish kerakligini ta'kidladi. Hozir Şinjan soqchi arxivining kasbiy o'qituvchilar tarafidan emas, balki harbiy darajali qurol-yarog' bilan qurollangan ig'ir tipdagi soqchilar tarafidan boshqarilganligi isbotlandi. Tutib turish va qamab qo'yishning sabablari Xitoy xotiralarida bayon qilinganidek islom dushmanligi va haddidan ziyoda gumonxo'rlikning Xitoy rahbarlik qatlamiga yetganligini ko'rsatib berdi. Ular millionlagan insonlarni xohlagancha tutqun qilishning oddiy misoli. Adrian Zinusning aytishicha, dunyo Xitoy bilan endi ortiq savdo qila olmaydi. Hurmatli ko'ruvchilar, bizga vaqt ayirganingiz uchun ko'p rahmat. Kelar qitimli programmamizda ko'rishguncha Allohga omonat bo'lgaysizlar.